kilometrga qadar bosib o'tgan masofasi Qoratog'dan to Amudaryagacha bo'lgan qadr to'g'risi qadrlidir. bu shahar qadimgi manbalarda ta'min etilgan Hayot manbai bo'lgan suv go'zal manzara Markaziy Osiyoda eng qadimiy maskanlardan biri hisoblanadi. qadim zamonlardan Toshkentning shahar sifatida shakllanishi va rivojlanishida suv ta'minoti katta ahamiyatga ega bo'lgan. Ma'lumki, Toshkent aholisi necha asrlar davomida Chirchiq daryosidan qazib keltirilgan bu suv kanalidan suv ichib kelgan. Shahar havosi yoz fasllarida issiq bo'lganligi bois qadimda toshkentliklar irrigatsiya tizimidan oqilona foydalanishgan. Tarixiy manbalarda qadim Toshkent shahrida 500 dan ortiq hovuz bo'lganligi qayd etiladi. Har bir hovuz nazorat qilib borilgan. E'tiborli jihati shundaki, o'sha paytlarda aholi o'rtasida ichimlik suviga munosabat o'zgacha bo'lgan. Tarixiy manbalarda yozilishicha, Toshkent shahridagi sug'orish tarmoqlari juda ham qadimdan juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Toshkent shahrining o'zi 7 soy va 7 tepalik bor joyda qad ko'targanligi tarixiy manbalarda bayon etiladi. Toshkent shahrining o'zida 500 dan ortiq ariq va hovuzlar mavjud bo'lgan. Mana bulardan aytishimiz mumkinki, katta hovuz, langar hovuz, bog' hovuz va hokazo boshqa hovuz va ariqlar Toshkent shahrining nafaqat aholisini suv bilan ta'minlab turgan, balki shaharning salqin bo'lib mo'tadil ob-havosini ham ushlab turishga yordam bergan. Biz suv yoqalab Toshkentning qadimiy suv yo'llari, shuningdek suv bo'yidagi tarixiy yodgorliklarni o'rganishga harakat qildik. Rajab aka, mana biz Toshkentning qadimiy kanallaridan biri bu suv kanali yoqasida turibmiz. Yomg'ir yog'ishiga qaramasdan biz daryoni o'rganyapmiz. O'zi aslida daryolar yomg'irlardan to'yinadi. Mana shu oqayotgan kanal ham yomg'irdan to'yinadi. To'g'ri. Keling, shu bu suv kanalidan ajraladigan irmoqlar, umuman shu bu suv kanalining tarixiy ahamiyati haqida siz bilan suhbatlashdik. Avvalambor biz shu kanallar, suv havzalari, ariqlar, anhorlar haqida gapirishdan oldin suvning insoniyat hayotida tutgan o'rni nihoyatda yuqori ekanligi haqida ham albatta eslab o'tishimiz kerak deb o'ylayman. Chunki bu suv bekorga ob hayot deyilmagan. Ob bu suv. Ya'ni suv bu hayot. Demak, ob havo yoki bo'lmasam, ya'ni suv va havo. Inson yashayotgan ekan, agarki bir nafas havo bo'lmasa yashash qiyin, yoki bo'lmasa suv bo'lmasa uzoq yashay olmaydi. Shunday ekan, inson to yer yuzida paydo bo'libdiki, doimo suv bilan yonma-yon yashaydi. Bu nafaqat jismini suv bilan qondiradi, jismini tozalaydi, balkim bu o'zi uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarni yetishtirishda suvdan foydalanadi. Umuman olganda suvning xosiyati, foydasi haqida ko'plab gapirish mumkin. Vaholanki inson suvsiz yashay olmas ekan, suvni qadrlash kerak, uni asrash kerak, uni avaylash kerak va biz qanchalik suvga e'tibor bersak, bugungi global murakkab bir davrda insoniyat suvga bo'lgan ehtiyoji ko'payib borayotgan
kirib ketdi. Suvni agarki qadrlamasak, tejamasak, albatta suvga zo'r bo'lib qolish hech narsa emas. Shunday ekan, mana shu suv havzalari ayniqsa vatanimiz poytaxt Toshkent shahrida juda ham ko'p. Qadimda ham bu shahar aholisi nihoyatda ko'p suv tarmoqlariga ega bo'lgan holatda ko'plab 500 dan ortiq hovuzlari, daryolari albatta Chirchiq daryosi bo'lgan atrofda va ayni shaharning o'zida esa 500 dan ortiq hovuzlari, kanallari va ariqlari bo'lgan deyiladi. Eramizning boshlarida qadimgi Toshkent vohasida shahar madaniyati kengayib, qora suv, salor va jo'n ariq sug'orish tarmoqlari bo'ylab aholi yashaydigan mavzelar qad ko'targan. Toshkent hududidan o'tgan eng qadimiy kanallardan biri bu Salar kanali hisoblanadi. Salar kanalining o'zi bu Busu kanalining o'ng irmog'i hisoblanadi va uning uzunligi 65 kilometrni tashkil etadi. Salar kanalining qadimiyligini isbotlovchi bir afsona bor. Bu ham bo'lsa xalq orasida saqlanib qolgan. Bu Salar kanalini Toshkentning qadimiy podsholaridan biri Zax qozgan. Uning o'g'li qo'shinning bosh qo'mondoni bo'lib, u davrlarda qo'shin nihoyatda davlatda muhim o'rinda egallagan va shu o'g'li sharafiga bu kanalning nomini Salar deb atagan ekan. Va hozirgi kungacha bu kanal saqlanib kelyapti. Toshkentning Ko'k markazidan kesib o'tadi va o'z navbatda bu Salar kanali bilan tarixiy voqealar nihoyatda bog'liq. Jumladan, o'rta asrlarda Toshkent markazi Binkan deb atalgan va uning arki xuddi shu Salar kanali bo'yida joylashgan. Qorasuv va Solor anhorlarining Chirchiq daryosidan ajralib chiqqan yerda bosh to'g'on qurilib, qadimgi Toshkent va uning atroflari doimiy sun'iy sug'orish tarmog'iga aylangan. Bu ikki anhorning yillik suv ta'minoti tartibga solingan. Yozma manbalarda tilga olinishicha, bu to'g'on Bandi Podshoh, ya'ni Podshoh to'g'oni nom bilan yuritilib, shahardan 3 farsax, ya'ni 24-27 kilometr uzoqlikda, O'nqo'rg'on yaqinida, Chirchiq daryosining o'zani ichida bo'lgan. Shunisi e'tiborliki, qadimgi suv bo'ylarida qad ko'targan shahar tusidagi obidalar, jumladan Ko'gay tepa, Tavkat tepa, Bo'zgon tepa, Ming'o'rik kabi me'moriy yodgorliklar uzoq tarixga guvohdir. Afsuski, Nug'oy Qo'rg'on kabi Toshkentning qadimgi tarixi bilan bog'liq bo'lgan yodgorliklar bizning davrimizgacha yaxshi saqlanmagan. Bu ne'mat hamma uchun. Hatto yer ham suv bilan bir me'yorda aylanadi. Daryolarning mavjudligida qanday hikmat bor? Suv borliqda mavjlanib turganda bizning munosabatimiz qanday bo'lyapti? Daryolarda oqib turgan suv o'tmishdagi voqelikning yagona tirik guvohidir. Suv yo'qolib, guvohlarga quloq tutamiz. Suv asosan ariqlar, daryolar bu insoniyat tarixida nihoyatda katta rol o'ynaydi. Ayniqsa bu insoniyat tarixining boshlanishi ham suv bilan bog'liq. Suv bor joyda hayot bo'ladi, insoniyat hayot kechiradi. Shuning uchun ham Toshkent hududidan o'tgan ariqlar bu nihoyatda qadimiy tarixga ega. Sababi xuddi shu ariqlar, kanallar bo'lganligi sababli ham bu yerga insonlar kelib o'rnashgan, hayot kechirishgan va bugungi kungacha shu suvlar borligi uchun ham rivojlanib kelyapti.
qayerdagi suv to'xtasa, hayot ham to'xtaydi, odamzod ham boshqa joyga o'zi uchun qulay bo'lgan joyga ko'chib ketadi. Mana hozir ko'rib turibmiz, Anhor kanali bo'yida turibmiz. Haqiqatan ham atrofni qarasak, nihoyatda chiroyli, obodon, go'zal qilingan. Mana mustaqilligimiz sharofati bilan ham bu Anhor hududi obodonlashtirilgan. Bu esa bugungi kunda jamiyatimizning taraqqiy etib borayotganligidan va odamlar yaxshi yashash uchun sharoit yaratilganligining guvohi bo'lamiz. Endi Anhor kanali haqiqatan ham qadimiy tarixga ega ekanligini isbotlovchi dalillardan biri bu Anhor kanali, bu suv kanalining davomi, ya'ni chap irmog'i hisoblangan bo'lsa ham, bu kanal borib Shoshtepa ko'chasiga yaqin joyda Salar kanali, Jo'l kanallari ham joylashgan va bu yerda qadimiy qishloq shakllangan. Bu miloddan avval 2000-yillarda, ya'ni 4000 yil oldin xuddi shu Jo'l kanali bo'yida qadimiy bobo dehqonlarimiz yashab faoliyat ko'rsatganligining dalillaridan biri hisoblanadi. Yana shu Jo'l kanali yaqinida Toshkentning 2200 yilligini isbotlovchi tarixiy dalillar ham topilgan va o'z navbatida shu Jo'l kanali bo'yida tashkil topgan Shoshtepa yodgorligi ham joylashgan. Anhor bu suvning chap irmoqlaridan biri bo'lib, shahar ichida shimoliy sharqdan janubiy g'arbga qarab oqadi. Biz hozir Toshkent shahridan oqib o'tuvchi suv havzalari, ya'ni anhorlar, kanallar haqida qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, avvalambor ularning kelib chiqish tarixi, nomlanishi bilan bog'liq toponimikasi haqida ham albatta gapirib o'tishimiz kerak bo'ladi. Toponimlar bu joy nomlari, ya'ni joyning nomi haqida, o'sha tarixiy jarayonlar haqida oldmi ko'pmi, o'sha paydo bo'lgan vaqt haqida yoki aholi o'sha paytdagi qabila haqida ma'lumot berishga xizmat qilishi mumkin. Shu jihatdan toponimlarning o'tmishni o'rganishdagi o'rni haqida rus adabi 19-asrning o'rtalaridayoq Nadejdin tomonidan bir chiroyli o'xshatish gap aytilganki, buni hozir bir qisqacha shunday aytishimiz mumkin. Ya'ni yer bu toponimlar vositasida insoniyat tarixi bitilgan kitobdir. Demak, biz ko'ramizki, yer bu kitob. Uni o'qish uchun esa toponimlar kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha joyning nomlari bizga uni o'qishimizga xizmat qiladi. Ya'ni joyning nomini aniqlashimizga. Bu joyning o'tmishdagi kechgan o'sha paytdagi nomi, o'sha joydagi qabilalar, odamlar ahvoli haqida yoki biron bir voqea haqida yoki biron bir shaxs haqida ma'lumotga ega bo'lish imkoniyatini beradi. 19-asr oxiri, 20-asr boshlarida Anhor Toshkentning eski shahar va yangi shahar qismlari o'rtasidagi chegara vazifasini ham o'tagan. Uning o'ng va chap tomonlarida bir nechta ariq suvlar olgan. Anhor gidronimi arabcha nahr. Daryo so'zining ko'plik shakli bo'lsa-da, bu yerda katta ariq ma'nosini bildiradi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, Anhor gidronimi mahalliy aholining talaffuzida ko'pincha ariq, soy ma'nolarini anglatadi. Bu Anhor kanaliga to'xtaladigan bo'lsak, kanalning uzunligi 23 kilometrni tashkil etadi va butun shahar bo'ylab oqadi va o'z navbatida bu 5000 gektar hududni suv bilan ta'minlaydigan kanallardan biri hisoblanadi. Anhor kanali o'z navbatida bir necha tarmoqlardan bo'linib ketadi, jumladan Chorsuv hamda Chuqur ko'prik ariqlari ham shu Anhor kanalidan boshlanadi. Va hozirgi kunda bu Chorsuv va Chuqur ko'prik kanallari deyarli kichrayib ketgan. Buning asosiy sabablaridan biri bu hozirgi kunda kanalizatsiyalarni, ya'ni yer osti suv inshootlari bilan aholining suv bilan ta'minlanishi va bu kanallar hozirgi kunda faqatgina sug'orish vazifasini bajaradi. Anhor kanalining nomi turli davr yozma manbalarida alohida qayd etib o'tilgan. 19-asr tarixiy manbalarida mazkur gidronim ko'proq Angor deb qayd etilgan. 19-asr oxiri, 20-asr boshlarida Anhor arig'i Shayxontohur dahasining yer teshgan, Yangi shahar Labzak, Turk, Yangi shahar Minor, Turktepa, Qashqar, Kaltatoy, Qaymoq bozor, Qoryog'di, Quduqboshi, O'rda, Quyi Mergancha mahallalari hududidan oqib o'tgan va ularni suv bilan ta'minlagan. Anhor shahardan oqib chiqqach, Bo'rijar nomini oladi. Bu suv Chirchiq daryosidan suv
olib Chinoz yonida Sirdaryoga qo'shiladi. Bo'su bu bo'z rangda degan ma'noni anglatadi. Bu bevosita o'sha Chirchiq daryosidan daryo jinslarini oqizib kelishi natijasida bo'z rangi kiradi, ya'ni loyqa rangi kiradi. Lekin Firdavsiyning Shohnoma asarida yozilishicha Bo'su bu Barzoyi degan dehqonning nomidan olingan degan rivoyatlar ham saqlanib qolgan. Jar ariq ham shaharning qadimiy suv tarmoqlaridan biri hisoblanadi. Jar ariq so'zi tabiiy relf bilan bog'liq bo'lib, jarlikda hosil bo'lgan ariq, jardan oqib o'tgan ariq ma'nolariga yaqindir. Biz Toshkent shahridan oqib o'tgan suv havzalarida asosiy yirik suv havzalari bo'lgan Bo'suv kanali va Bo'suv kanalining keyinchalik shaharga kirib kelishi bilan Anhor nomini olganligi va shahardan chiqishda esa Bo'zjar nomini olganligi va u borib keyinchalik Toshkent viloyati Chinoz hududida Sirdaryoga qo'shilishi jarayonida o'z o'zanidan juda ham ko'p suv tarmoqlarini boshlaganini bilishimiz mumkin. Demak, Toshkent shahridan oqib o'tuvchi Anhor kanali hozirda ham albatta to'lib, jo'shqin holatda oqib o'tadi. Bugungi kunda suv tarmoqlariga bo'lgan davlatning e'tibori tufayli suv havzalari nihoyatda ta'mirlanish holatida, atroflari, qirg'oqlari beton demak chemonlar bilan yotqizilgan holatda va atroflari ko'kalamzlashtirilgan holatda demak ta'mirlanganki, bu aholiga xizmat qilib, atrof hududlarini yanada obodonlashtirish uchun nihoyatda katta ahamiyatga ega. Ayni vaqtda Anhorning tabiatni yanada ekologiyasini yaxshilashdagi xizmati juda ham katta va insonlarning salomatligida juda katta o'rin egallaydi. Bo'su kanalining yana bir irmog'i Kalkovuzdir. Kalkovuz so'zi Kaykovuz, Kaykobuz toponimlarining o'zgargan shaklidir. 10-11 asr Fors shoiri Abulqosim Firdavsiyning Shohnoma asarida yozilishicha, Kaykovuz Eron shohlaridan biri bo'lgan. Kaykovuz Bo'suning o'ng irmog'i. U hozirgi Shayxontohur va hozirgi Olmazor tumanlaridan o'tadi va mana shu yerda yashagan shahar aholisini suv bilan ta'minlagan. 6-7 asrlarda Bo'su kengaytirilib, undan Kaykovuz arig'i toki Qoraqamish jarligigacha yetkazilgan. Shayboniyxonlardan bo'lgan Suyunch Xo'jaxon 16-asrda Kaykovuz, hozirgi Sebzor dahasi Kaykovuz kanali yonidan bir chorbog' barpo etadi-da, bu chorbog'ga Kaykovuz chorbog'i deb nom beradi. Tarixiy manbalarda yozilishicha, Kaykovuz chorbog'ida Toshkent sultonlari yashaganligi to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan. 1514-yilda Alisher Navoiyning zamondoshi bo'lgan Zayniddin Bosifiy Toshkentning ariqlari, hovuzlari, chorbog'larini ko'rib, ayniqsa Kaykovuz chorbog'ini ko'rib lol qoladi va Toshkent bog'-rog'lari vasfina nomli 120 misradan iborat bo'lgan bir qasida yozadi. Toshkent mulkin bukun e'tirof etay, nuqtalar shodasin nazmga bitay, tegrasin o'ragan go'zal chorbog'lar, alardin eramning ko'ksida dog'lar deydi. Endi Kaykovuz o'zi aslida Toshkent shaharliklarni so'zlashuv tilida Kalkovuz deb nomlangan, lekin bu qadimgi Eronning podshosi bo'lgan Kaykovuz tomonidan qurdirilgan degan rivoyatlar ham mavjud. Hozirgi kunda albatta Kaykovuz kanali saqlanib qolingan. Bundan aholi sug'orish tarmog'i sifatida foydalanib kelmoqdalar. Ko'kcha ariq ham Bo'suning qadimiy tarmoqlaridan biridir. Ko'kcha nomi Ko'kcha toponimidan kelib chiqqan. Sababi mazkur ariq Ko'kcha dahasidan oqib o'tgan. Ko'kcha etimologiyasi xususida fikrlar turlicha. Ko'kcha dahasi daraxtzor, ko'kalamzor, ekinzor ko'p bo'lgandan shunday nom olgan. Ko'kcha forscha ko'kcha so'zining talaffuzidan o'zgargan shakl bo'lib, Ko'kcha qarorgoh, qal'acha ma'nosini anglatadi. Ko'kcha arig'i shu qarorgoh hududidan oqib o'tganligi tufayli keyinchalik bu joyning nomini olgan. Ko'kcha
ko'kcha shaxs nomi sifatida 14-asrda, aniqrog'i Rashid ad-Din Fazlullohning Jami' at-Tavorix asarida uchraydi. Yana bir manbaga ko'ra, ko'kcha bu turkiy qabilalardan birining nomidir. Toshkent tarixi ilk o'rta asrlarda, ya'ni milodiy 5-6 asrlardan to 7-8 asrlargacha eng rivojlangan shaharlardan biri bo'lgan. Bu davrda asosan e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, qadimiy ariq, kanallar bo'ylarida ko'plab yodgorliklar saqlanib qolgan. Jumladan bu hozirgi Jum kanalining yonida Shoshtepa yodgorligini olib qaraydigan bo'lsak, yana Qalqovuz kanali bo'yida Chig'atoy Oqtepasi joylashgan. Va bu Chig'atoy Oqtepasi ham 6-5 asrlarda o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa, arablar bosqini davrida bu qal'a vayron qilinib, 10-11 asrlarda yana qayta tiklangan. Shuningdek, Ko'kcha arig'i bo'yida ham Ko'kcha Oqtepasi joylashgan. Hozirgi kunda bu Ko'kcha Oqtepasi arxeolog yodgorligi keyinchalik davrda o'zlashtirib yo'qolib ketgan bo'lsa ham, bu Ko'kcha arig'i saqlanib qolgan. Ko'kcha so'zining etimologiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, Ko'kcha o'zi xalq nomida ko'kalamzor, bog'zor joy degan ma'noni bildirgan bo'lsa ham, bu fors tilida qoqcha, ya'ni kichkina qo'rg'oncha ma'nosini ataydi va bu o'sha Ko'kcha Oqtepasiga nisbatan ishlatilgan degan fikr berishimiz ham mumkin. Shu bilan birga 14-asrdagi yozma manbalarda Ko'kcha ismli shaxsning yashaganligi aytib o'tilgan bo'lsa, 19-asrda yashagan Muhammad Solihning tarixiy ijodiy Tashkendiy asarida Ko'kcha nomli turkiy qabilaning nomi degan fikr ham bildirib o'tgan. Haqiqatan ham Ko'kcha Oqtepasi bu 19-asrning oxirlarida arxeologlar tomonidan, 20-asr boshlarida arxeologlar tomonidan o'rganilgan va ilk o'rta asrlarda haqiqatan ham Toshkent hududi nihoyatda rivojlangan, ko'p qadimiy qal'alar mavjud hudud ekanligi isbotlangan. Labzak arig'ini qadimda Jangob deb atashgan. Mazkur joy nomi forscha lab, bo'yi, chekkasi va arabcha zax, nam, zaxir so'zlaridan tashkil topgan. Ya'ni labzak so'zi zaxir ma'nosiga yaqin. Labzak arig'ining xalq orasida Jangob degan nomi ham mashhur bo'lgan. Jangob ya'ni urush suvi deyilgan. Sababi uning ikki sohili hozirgi Sebzor mavzesi qismida dahalar aro bo'lib o'tadigan janglar maydoniga aylangan. Toshkentning yana bir qadimiy irrigatsiya tarmog'i Registon arig'i hisoblanadi. Registon nomi Registon toponimidan olingan. Aslida Registon toponimi forscha rek, qum va ston, o'lka, joy so'zlaridan tashkil topgan. O'rta asrlarda shaharlardagi Registon qum shag'al tekislangan markaziy maydondan iborat bo'lgan. Toshkentda ushbu joydan oqib o'tgan ariq ham Registon nomini olgan. Bu Registon ariq ham shu Registon mahallasi nomidan kelib chiqqan. 20-asr boshlarigacha bu ariq faoliyatini yuritgan. Bugungi kunda esa bu suv yer ostidan o'tib ketadi. Aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida bu vodoprovod tizimida nihoyatda ko'p qayta ta'mirlash, yangilash ishlari olib borilgan. Bu ariqlar esa hozirgi kunda faqatgina shu dala bog'larni sug'orish uchun xizmat qiladi. Chig'atoy arig'i ham bu suvning bir irmog'idir. Chig'atoy so'zining paydo bo'lishi taxminan 14-asrga to'g'ri keladi. Ma'lumki, Chig'atoy 14-asr O'rta Osiyoda hukmronlik qilgan Chingizxonning ikkinchi o'g'lining nomi. Keyinchalik uning ismi turkiy qabila nomiga ham o'tgan. 15-asrda Toshkentning 12 ta darvozasidan biri Chig'atoy darvozasi deb nomlangan. Chig'atoy arig'i esa Chig'atoy darvozasi yonidan oqib o'tganligi tufayli uning nomi bilan atalgan. Bo'zsuv kanali nihoyatda katta ahamiyatga ega bo'lgan. Chunki Bo'zsuv bu Chirchiqdan bosh oladi-da. Bo'zsuvdan boshqa kanallar tarqalib ketib, butun bir boshli Toshkent shahrini suv tarmog'i, suv bilan ta'minlab turgan. Endi yana bir ariq bor, bu Chig'atoy arig'i. Chig'atoy gidronimining
bo'lishini o'zi bu 14-asrga borib taqaladi. Chig'atoy antroponimi, Chig'atoy gidronimi bilan bir-biriga uzviy bog'langan. Tarixdan juda ham yaxshi ma'lumki, Chig'atoy O'rta Osiyo hududida hukmronlik qilgan Chingizxonning ikkinchi o'g'lining nomi, keyinchalik uning nomi etnonim sifatida xalqqa ham berilgan. 15-asrda Toshkent 12 darvozalardan biri bo'lgan darvozaga ham Chig'atoy nomi berilgan. Endi mana bu Chig'atoy arig'i esa Chig'atoy darvozasining yonidan oqib o'tganligi sababli Chig'atoy arig'i deb nomlangan. Poytaxtimiz tarixiga oid yana bir maskan bu Solor kanali bo'yida joylashgan Ming'o'rik shahar yodgorligidir. E'tiborli jihat shundaki, 6-7 asrlarda ushbu manzilgoh Toshkentning markazi hisoblangan. Aniqrog'i, Choch shahrining poytaxti bo'lgan. G'arb va Sharq davlatlari nima uchun Chochga intilishgan? Bu haqda kelgusi ko'rsatuvlarimizda hikoya qilamiz. Uning daryosi qo'shilishdan tortib Amudaryogacha qadar bosib o'tgan masofasi Qoratog'dan to Amudaryogacha bo'lgan har bir to'g'risi juda qadrlidir. bu shahar qadimgi manbalarni ta'min etadigan Hayot manbai bo'lgan suv go'zal manzara Markaziy Osiyoda eng qadimiy maskanlardan biri hisoblanadi. Olam yaralgandan buyon faqat yagona mavjudotgina yer sharining eng olis makonlarida ham jon saqlab kelmoqda. Bu mavjudot insondir. Odamzod ixtirochilik qobiliyati, sabr qanoati va matonati tufayli yovvoyi o'lkalardagi har qanday sharoitga moslashib ketgan. Bu insoniyat